Assalomu alaykum qadrli Sport Suz saytining kuzatuvchilari. Bugun bizning studiyamizda mehmon bor. Ista futbol va futzal ligasi, ya'ni raqamli futbol platformasi asoschisi Nodir aka Alibek bugun bizning studiyamizda mehmon bo'lyaptilar. Assalomu alaykum Nodir aka. Assalomu alaykum. Siz o'zbek futboli va futzali uchun yangi nomsiz, lekin sizning faoliyatingiz bilan mana hozir mana shu dasturgacha o'zaro gaplashib o'tirganimizda eng kerakli va foydali inson ekanligingizni angladim va hozir bugungi mavzularga o'tishdan avval o'zingiz haqingizda ham Sport Suz sayti kuzatuvchilari uchun ma'lumot berib o'tsangiz va undan keyin savollarni birma-bir berib boramiz. Endi taklif qilganingiz uchun minnatdorman. Endi bizani quvvatlayotgan ishimiz bu kichkina ish bo'lgani bilan futbolga katta foyda tiyadi degan umidda boshlaganmiz bu ishimizni. Ya'ni futbolni va axborot texnologiyalar bilan bog'lagan holda oldinga qarab yo'l olish. Raqamli platformani yaratganligimiz sababli har bitta havaskor futbolini endi professional futbol ligada o'yinchilar juda ko'p, bizda do'stup ham yo'q ularga. Oshuning uchun biz havaskor ligalardan boshlaganmiz. Har bitta havaskor futbolchini portfoliosini yaratib, elektron account bo'ladi. U yerda uni statistik tahliliy ma'lumotlari, rasmlar va videolari har bittasi bitta accountning ichida jamlanib boradi va uni asosida reyting shakllanadi. Ya'ni o'yinchilar reytingi, jamoalarning reytingi, hakamlarning reytingi va ularni orasida eng ko'p o'yin o'tkazgan faxriylar, masalan, yosh bolalar. Bu kelajakda mana dunyoda bilamiz, Wisecout, Transfermarkt kabi platformalar bor. Wisecout ko'proq o'sha professional futbol sohasida u pulli do'stup bilan ochiladi va hamma scoutlar, klubni rahbariyatlari talantlarga do'stup oladi o'sha platforma orqali. U pulli platforma. Bizda biz tekin platformani qo'yamiz. Ya'ni o'zbek iqtidorlarimiz ertaga skautlarning e'tiboriga tushib qolish uchun masalan Osiyo Liga chempionatlarida qatnashish shart bo'lmaydi. Chunki hammasi masofadan turib oddiy anaqa accountini jo'natib skautlar o'rganib chiqish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bu degani skautlar masalan o'zbek futbolchilarimizni ko'rish uchun yo o'sha Osiyo o'yinlariga yetib borish kerak. Ha bu masalan aviareys o'sha samolyotdagi rasxodlari, keyin mehmonxonada qolish xarajatlari, yeb ichish xarajatlari, ya'ni skautlarga qimmatga tushishi mumkin va u bilmaydi o'sha o'yinchi rostdan ham arziydigan o'yinchimi yoki yo'qmi. Biz o'sha platforma orqali Wisecout kabi ularga shuni imkoniyatini beryapmiz, o'sha yoshlarni, o'zbek iqtidorlarini ertaga transferlarini orqali O'zbekistonga o'sha valyuta kiradi. Masalan, o'yinchilar ham yangi katta kontraktlarga ega bo'lishadi va ularni hayoti darajasi ancha-muncha moliyaviy tomondan yaxshilanadi. Shu maqsadda biz o'sha axborot texnologiyalarini sport sohasiga kiritishga lozim topib shu loyihani boshlaganmiz. Nodir aka, hozir mana siz aytib o'tgan boshqa platformalar pullik, sizniki tekin. Bundan maqsad sizda daromad, ya'ni manbai qanaqa bo'ladi? Bilasizmi, bu juda yaxshi savol. Bu albatta o'zini biznes modellari bor. Lekin bu biznes model kuchga kirishga hali ancha yoshmiz. Bu platforma hozirgi kunga kelib 2,5 mingga yaqin o'zbek iqtidorlarini qamrab olgan va agar biz 100 mingga yaqin yosh iqtidorlarini ma'lumotlarini tahlil qilib, o'sha data analitikasini jamlab versak, Wisecout O'zbekistonga kirish imkoniyatiga bo'ladi va shu paytda Wisecout bizani platformamizga murojaat qilishi mumkin bo'ladi va o'sha paytda biz albatta o'sha tijoriy takliflarni o'rganib chiqqan holda qanaqadir o'sha kollaboratsiyani o'ylab top boshlaymiz, xudo xolisa. Hozir mana eshitib turibman suhbatingizda, bu narsani qachondan boshladingiz? Menimcha bir mavsum o'tdi. Biz boshida 2019-yilda boshlaganmiz. Ista futbol degani bu 8-ga 8 formatidagi jamoalar, o'tdi ko'pincha mahalla jamoalari va korporativ sektorining, ya'ni katta kompaniyalarning xodimlari
sağlam turmuş tarzını tatbiq etiş maqsadida boshlagandik shu loyihani 2019-yilda. Mana 2019-yilda ochibsiz, qaysidir bir futbolchini kattaroq jamoaga o'tkaza oldingizmi shu nima orqali, platforma orqali? Ha, bizda ko'plab futbolchilar, masalan, ishsiz yurgan futbolchilar birinchi liga, ikkinchi liga, ya'ni vishchi ligaga ham ishga kirishdi. Biz Pro ligadagi Oqtepa jamoasi bilan hamkorlik doirasida ikkita o'yinchini joylashtirgandik. Ular ko'rikdan o'tib, bizning platformamizda ularni skautlari, o'sha sport bo'limini rahbarlari ko'rib bo'lgach, ularni ko'riklarga chaqirishgan va ko'riklar asosida ular bilan kontrakt tuzishgandi. Hozir mana futzalni ligamizda Konstantin Sviridov bilamiz, Paxtakor futzal jamoasida o'ynab keladi va uning ikkita farzandi bor. Amal va Amin. Ular yosh bo'lishiga qaramasdan yosh kattalarning orasida juda yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lmoqda, ya'ni topurar sifatida birinchi o'rinda kelmoqda va yaqinda Paxtakor jamoasi bilan ular ham professional kontrakt imzolashdi. Ya'ni biz ularga o'sha o'yin praktikasini platformasini berdik. Bu yoshlar bilamiz katta professional jamoasiga o'tgandan keyin ko'p tajribaga ega bo'lishmaydi, chunki asosan tajribali o'yinchilar o'ynashadi. Bularga o'sha praktika bo'lish uchun bizning havaskor ligalarimizda o'ynab, media kontentini boyitib, statistik tahliliy ma'lumotlarni boyitgan holda ular praktikaga ega bo'lmoqda va professional kontraktini olishga olishdi. Ha, va ulardan tashqari, ya'ni Doniyor Umarov darvozabon, u ham 18 yosh, 17 yosh atrofidagi bola, juda zo'r darvozabon. Umarov bejizga emas, xuddi shunaqa iqtidorga ega va nasib qilsam umid qilamiz, Doniyor ham Rustam akasi kabi o'sha milliy terma jamoasini libosini himoya qilishga muvaffaq bo'ladi. Bu ligada ishtirok etish pulliga? Ha, bizda tijoriy loyihamiz, bu o'sha startup deymiz. Bizda masalan homiylar kelib, masalan, mana shuncha pul deb hali u darajagacha masalan doimiy asosda bo'lmaydi. Boshida ISTA akkumulyatorli bizga homiy bo'lgan va ularni mablag'lar bilan boshlagandik. Lekin ko'rib chiqsak, jamoalar ham znos to'lamasa, ular sal mas'uliyatsizliroq qanaqadir munosabatda bo'lishi mumkin turnirga, ya'ni formasini tayyorlamaydi yoki qaysidir o'yinga kelmasligi mumkin. Lekin badal pulini to'lab qo'ygandan keyin hammaligi vaqtida birgalikda kelib, o'sha narsa kerak bo'lganligi uchun qildik. Ya'ni xomiy masalan butun xarajatlarni qoplab bersa ham bo'ladi, lekin jamoalar ham qanaqadir moddiy tomondan o'zini badalini kiritish kerak, mas'uliyatliroq munosabatda bo'lish uchun. Bu qancha bo'ladi bu badal puli? Bizda o'rtacha 8 million so'm bir sezon uchun mavsum. Bu qisqa muddatli musobaqalar emas. Musobaqalarimiz o'rtacha davomligi 6 oy. Har yakshanba, har shanba bo'lib o'tadi. Demak, har hafta bo'ladigan bo'lsa 7 o'sha 8 million desa, kam emasmi? Biz qaysi tomondan qaraymiz? Biz masalan pul ishlash maqsadida qilmaymiz bu narsani. Biz bu pullarni olib, o'sha jamoalarga, ya'ni inventarlarga, texnikalarga va xodimlarga, ekspertlarga sarflaymiz. Bu jamoalar moddiy tomondan zarar ko'rishmasin katta, ularga nagruzka bo'lmasin. Lekin olgan produktini, oxirida olgan kontentini va qatnashib kelgan turniridan shunaqa zavq olishsinki va ularga xotira sifatida bu narsa doimiy tarzda platformada qolsin. Masalan, 10 yildan keyin, 15 yildan keyin, 20 yildan keyin nevaralari bilan o'tiradimi, nevaralarda ham masalan o'sha imkoniyat paydo bo'ladi, mana shu xotirani eslab birgalikda masalan televizorda yoki kompyuterda tomosha qilish, dodasi yoki adasi qanaqa futbol o'ynab yurgan. Bilamizki, xotira bu tuyg'ular, masalan, ularni sotib bo'lmaydi, ular narxi yo'q. Chunki o'shaning uchun biz simvolicheski deymiz, o'sha ramziy narxini qo'yamiz. O'sha 8 million, u o'sha 6 oyda har oyga 1 million, 1.5 million so'mdan to'g'ri kelmoqda.
Başka pul alınmaydı cemalardan? 8 milyondan taşkar. Ule polyada yana rasxodi bor 200 milyon 300 milyon geçe polya uçun berişedi o saat. Her bir oyunge? Her bir oyunge. Kegin bu 8 milyon bütün cema uçun belgilengen nar. Nar. Doğru mu? Elbette. Her bir mesela futbolcu yok ki futzalcı giyemez. 8 milyon cema yığ beredi. Adette bize de cemada homiler var. Çünkü korporativni kampanyalar ko'p qatnashadi, ular formasini ham beradi. Kerak bo'lsa o'sha infratuzilmani ijaraga olib, trenerlarni ham olib berishadi. Nima deydi? Trenerlarni jalb etishadi va har hafta masalan 3 mahal, 2 mahal treningovkalari ham bo'lib turadi, mashg'ulotlari. Ular har bir jamoa 20 ta a'zodan iborat. Ya'ni agar masalan jamoa o'zligilari ham masalan o'sha badal pulini yig'ib beramiz deydigan bo'lsa, 400 ming so'mdan to'g'ri kelyapti. 6 oyga bo'ladigan bo'lsa, har oyiga masalan o'sha 70 ming so'mga yaqin pul bo'yapti. Bu degani sog'lom turmush tarzini tatbiq etish va oxirida o'sha media kontentni, statistik ma'lumotlarga ega bo'lish uchun menimcha bu juda qulay narx. Yo, albatta bu hozir yaxshigina hali hamyonbop dedi-yu. Xuddi shunaqa. Keyin yana bitta narsa so'ramoqchi edim, platforma bilan bog'liq. Nega masalan siz yaratganingizcha O'zbekistonda bunaqa platforma bo'lmagan? Bu shu darajada qiyin ishmi? Bilasizmi, platformani bu kelib chiqishi Rossiyaning tajribasiga taqaladi. Chunki u yerdagi o'tkazgan vaqtlarimni, ya'ni davlat loyihalarini ustida ishlagan paytimda xorijda ko'p bo'lganman va futbolga bo'lgan mehrim, o'sha muhabbatim bilardimki, axborot texnologiyalarga muhtoj bizani futbolimiz. Har doim o'sha mutaxassislarni qidirib yurardim. Boshqa loyiha bilan shug'ullansam ham, futbolda nima qivosli o'sha axborot texnologiyalarida qanaqadir muvaffaqiyatlarga erishganmisizlar, platformalar bormi, nimalar bor deb qiziqib yurganimda mana shunaqa yosh iqtidorlarga duch kelganman. Ular bilan o'tirib biz texnik zadaniya deymiz, o'sha TZ'ni anaqa shakllantirib, qanaqa bo'lish kerak, o'zidan ichiga nima qamrab olinishi kerak, qanaqa ma'lumotlar bo'lish kerak, qaysi algoritmda ishlash kerak, masalan bizda onlayn protokol degan narsa bor, bilamiz PFL'da u qog'ozda to'ldiriladi va sudya to'ldirib bo'lgach arxivgacha yetib borguncha kompyuterga kiritguncha anchagina vaqt ketadi, to'g'rimi? Bizda havaskorda mana hozir gol bo'ldimi? Hozirgi hisob qanaqa? O'shani saytga kirib sразу ko'rib turasiz. Kim gol urdi? Onlayn tarzda. Albatta, o'sha gol urgan odam masalan kiritildimi bazaga, to'purarlar ro'yxatida ham avtomatik tarzda yangilanib boradi. Rus bu gol urdimi? Hisob masalan 1-0 deylik. Demak, bu qaysidir jamoa yutyapti. Demak, u ochko 3 ochkoga teng. Turnir jadvalida birdaniga 3 ochko tepasi. Onlayn tarzda turnir jadvali ham yuritiladi. O'sha 2 soniyaning ichida hamma narsa yangilanyapti. Qulayligini ko'ryapsiz. O'sha axborot texnologiyalari, raqam texnologiyalarining qulayligi mana shunda ustunligi. Unda bu rasa PFL ga kerakli bo'lgan platforma ekanda, bunda o'ylab qarasa shundan kelib chiqadigan bo'lsak, siz o'zingiz tomonidanmi yoki PFL tomonidanmi biror bir takliflar kelishib ishlaylikmi? Almashilgan holatlar ham bo'ldimi? Agar bo'lgan bo'lsa, bu natijasi hozir qanaqa? To'g'risini aytsam, men davlat ishidan chetlashgandan keyin shu startapim ustida jiddiy ishlashga o'rindim va bu startapimni salohiyatini men Diyor Imomxo'jayevga ham ko'rsatganman, PFL rahbariga o'tirganmiz, ko'rgan, juda yoqqan. O'sha paytda aynan PFL platformasida ustida ishlayotgan bo'lgan ekan. Keyin bizanikini ko'rib, qaniydi, bizda ham masalan mana shunaqa platforma bo'lsa edi degan gaplar ham bo'lgan. Lekin men aytganman, to'g'ri platformani sotish maqsadida bu yerga kelmadim. Men o'sha davlat rahbarimiz ta'kidlagandek, davlat xususiy sheriklik loyihasi bo'lsa, meni platformam sizlarga marhamat. Masalan, o'sha yerga hamma o'sha baza danliqdagi o'yinchilarni iqtidorlarini kiritamiz, onlayn protokolda bo'ladi. Nima afzallik, ustunliklari bor bo'lsa, PFL ga taqdim etamiz shu narsani. O'tdi, masalan,
Bizde bitti davlat tashkilotlari bilan, idoralari bilan bitti şu anaqa minusi bor. Ular davlat xususiy sherikligini uncha yoqtirishmaydi. Ular o'ylaydiki, xususiy sektor kelib, masalan, davlat pulini olib ketadi uzoqligi. Lekin xususiy sektor biladi sifatini, masalan, qanaqa bo'lish kerak, talablarini, yaxshi tomonlarini biladi. TZ masalan bersa, davlat tomon xususiy sektor o'sha narsalarni hal etib beradi. O'shani nazarda tutib, davlat rahbarimiz IT park rezidentlariga shunaqa imtiyozlar berganlarki, 5 milliardgacha, 5 milliard so'mgacha bitta masalan loyihani tendersiz IT partner rezidentlariga o'sha konkurs asosida topshirish mumkin. Bo'lmasa, bizda davlat xarid qonuni bor. Masalan, har bitta narsa tenderlardan o'tishi kerak. Bu yerda masalan IT ga, axborot texnologiyalariga bo'yotgan o'sha e'tibor asosida 5 milliardgacha shunda konkurs asosida IT park rezidenti bilan davlat tashkiloti shakllantirish mumkin o'sha loyihani. Lekin bunaqa loyihalar juda kam. Men bilmayman nimaga shunaqa bo'ldi. Ya'ni xususiy sektor kelib, mana mana bunaqa narsam bor, mana shuni qilib beringlik deish emas. Davlat sektoridan buyurtma bo'lish kerak. Mana menda mana shunaqa kamchiliklarim bor. O'shalarning yechimini topib berish uchun menga qulay, mana bunaqa masalan mobil ilova shaklida bo'ladimi yoki masalan veb platforma shaklida bo'ladimi? Bizani masalan mijozlarimizga yoki bizani o'sha foydalanuvchilarimizga qulay bo'lsin degan buyurtma bersa, IT parkdagi rezidentlar hammasi masalan qilib bera oladi bu narsani. Xo'p, hozir yana IT ga o'tib ketib qoldingda. Shunda Diyor Imomxo'jayev nima dedi sizga? O'sha ikkita variant bo'ldi. O'sha platformani o'ziga olib qolishi, ya'ni sotib olishi va xodim sifatida ishlashi. Xo'p, agar sotib olganda qancha berish mumkin edi PFL taxminingiz? Endi qancha berishini masalan taxmin qilish qiyinroq. No, menimcha bir 10 ming aqsh dollar atrofida taklif bo'lardi, lekin arziydimi bunga bu platforma? Bu platforma kamida 10 baravariga o'sha paytda bu 20 pandemiyadan oldingi payt bo'yotganini hisobatlarimiz 20-yil. Bu o'sha paytda o'zida kamida 10 baravar qimmatroqga baholanishi kerak bo'lgan loyiha. Chunki bu ertaga amalga oshirilgan transferlarga masalan komissiyasini ham kiritib qo'ysa, как агентский o'sha xizmat haqqi. O'shani o'zida ancha-muncha million dollarlarga yetib borishi. Sizning platformangiz o'sha scoutlar va agentlar uchun juda qulay bo'lardi ekanda. Shunaqa. Bu platformada mashhurroq futbolchi yoki futzalchilar ham bormi? Ular doimiy tarzda foydalanib keladimi? Bu qo'yilib boriladimi? Qanaqa bo'ladi? Da, masalan, hozir mana milliy terma jamoamiz safida o'ynab kelayotgan Akbar Usmonov, Ashraf Adilov futzal bo'yicha, Dilmurod Shavkatovlar, masalan, Ravshan Elibayev, Rustam Umarov. Ular ham bizani bazamizda bor, bizda havaskor futbolida o'ynab ketishgan va o'sha o'ynagan payti o'sha statistik analitik ma'lumotlarni jamlab qo'ygan, rasmlari ham, videolari ham har bittasini o'zini akkauntiga biriktirilgan. Biz bilamiz, bunaqa platforma masalan PFLda bo'lmaganligi sababli bizani futzalchilarimiz yoki katta futbolchilarimiz ular Facebookiga qo'yadi, Instagramiga qo'yadi, lekin bu ijtimoiy tarmoqli bu profilirovanniy platforma emas sport uchun. Bularning karyerasi uchun, aynan portfoliosi uchun bizani platformamiz juda qulay. Bizda katta futboldan gapiradigan bo'lsa, Server Jiparov akkaunti bor. Ravshan Yigudinni akkaunti bor. Pavel Salominni masalan o'ynab yuradi bizda. Ruslan Vagapovlar. Ularni profili sizlarda bo'lish uchun ular sizlarga qanchadir miqdorda to'lov ham qiladimi? Chunki sizlar hamma yerda kiritib borasizlarda, uni o'yinini ko'rasizlar, statistikalarini yozasizlar, to'lov qiladimi sizlarga? Yo'q, mutlaqo bepul. Asosiy ularni bu talab u bizani musobaqamizda o'sha jamoani safida ishtirok etish, xolos. Biz o'sha videoni asosida tahlilini qilib, hamma o'sha statistik analitik ma'lumotlarini, videolarini, rasmlarini biriktirib beramiz. Demak, futbolchilar, futzalchilar bor dedinglar. Endi hakamlar mavzusi qanaqa? U musobaqa o'tkazishda o'zi bo'lmaydi, baribir hakam bo'lishi kerak. Hakam olib kelish, unda muammolar yo'q. Bilasizmi, hakamlar bu juda katta muammolardan biri.
bizani qo'limizdan bizani qo'limizda bo'lmagan aynan narsa. Bu munosabat bilan biz Ravshan Sayfiddinovich Ermatovga ham chiqqanmiz, ki yaqinda hakamlar markaziga ham murojaat qilganmiz. Chunki bilasizmi, neglasni zakon degan narsa bor-da. Hakamlar markazi havaskor ligalarga borayotgan hakamlarga zapret qo'ymoqda. Ya'ni agar siz havaskor ligasiga boradigan bo'lsangiz, o'sha yerda siz nazначение olmaysiz. Ofitsialni o'yinlarga, masalan, birinchi ligaga yoki pro ligaga yoki futzal aniqa o'yiniga nazначение olmaysiz. Bu Telegram kanaliga e'lon sifatida joylashtirib qo'yishgan TFA. Biz hakamlarga chiqardik, ularni mukofot pulini berardik, taksi pulini, masalan, ovqatini olib berardik, kiyim-kechimini, ular hammasi xursand rozi bo'lib chiqib ketishardi. Lekin hozir ular jon dil bilan kelmoqchi, biladi, biz bilan birgalikda nonni sindirgan, non yeb o'tirgan, masalan, bitta dasturxonda. Lekin aytayapti, bizani ham to'g'ri tushuninglar, biz mana attestatsiyamiz boshimizda turibdi. Hozir video elada, YouTube elada, prямой efir elada bizani ko'rib qolishsa, ertaga ishdan uchiradi. Shunaqa narsa-da. Endi bu qanaqasiga? Bu masalan, men hammaga aytaman mana hakamlar markazini olaylik. Men hamma hakamlar ilan so'rayotganim yo'q. Menda kam muhtojlikda anaqasi talabim bor. Nazначение olmagan. Mana har hafta nazначение bo'ladi-yu hakamlarda. Nazначение ro'yxatiga tushmagan hakamlarni bizga jo'natinglar. Biz ularni ishlataylik, o'sha o'yinlarda videosini olaylik. Xatolarini, nariskalarini tahlil uchun beraylik, onlayn protokolga hakamlarni o'yinini xatolarini yozaylik, baholarini beraylik va hakamlarni reytingini shakllantirib beraylik. Bu yaxshi emasmi? U nazначение olmagan, demak, tajribasiz, praktikasi yo'q. Qana qilib o'sadi? Bizga agar yuborsa havaskorlar ligasiga, aynan mana ligamga emas, Toshkentda ko'plab ligalar bor. O'shatki yuborib, ular sal markasini oshiradi. O'shatdagi masalan, havaskorlar futbollari bilan munosabatda bo'lishadi. Tajribasi ortib boradi. Qani, videosi ham bor, baho bersa bo'ladi. Hakamlar markazi masalan, attestatsiya qilamiz desa, uni o'tirib test o'tkazish emas. O'sha videolarni ko'rib, xatolarni tahlil qilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Chunki bizda bu texnologiya bor. Demak, hozir biz muzokaralar olib bormoqdamiz, o'sha narx-navosi bo'yicha. Ozgincha farqimiz bor, o'sha kelishish uchun biz berayotganimiz va hakamlar markazining talabi o'tdi, 1 soatda bitta hakam 150 ming so'm talab etishmoqda. Biz 80 ming berardik sudyalarga. Hozir bu bitta o'yinga emas, 1 soatga. 1 soatga. O'sha bitta o'yinda 1 soat 30 minutdan bo'lsa 1 soat plus minus 10 minut farqi qilish mumkin. O'sha 70 ming hozir orada farq bo'lib turibdi. O'shani ustida ishlayapmiz, qanaq qilib, masalan, bizning platformamiz ularga yordam berib, i bular bizga masalan o'sha moddiy tomondan skidkami, bu narsani qilib berishlarini kutib qolamiz-da, o'shani kutamiz biz. Hozir ista ligada qanaqa jamoalar ishtirok etadi? Va ularga qo'yiladigan bir qandaydir talablar bormi? Ular nimalarga e'tibor qaratish kerak? Shu haqda ham qisqacha ma'lumot bersangiz. Albatta, bizani ista ligamiz farqli ravishda biz tartib-intizomga juda katta e'tibor beramiz. Chunki bizani har bitta o'yinimiz, mana bizani musobaqalarimizda o'tadigan o'yin jonli efirda YouTube'lariga, Twitch'lariga uzatiladi. Bu degani, masalan, xavfsizlik tomonidan ota-onalar farzandi qayerda, nima qilyapti, hozir o'zida mana tomosha qilishga imkoniyatiga ega. Sog'omamini ko'rib turibdi. Bular agar urush janjal qilib yoki noto'g'ri so'zlarni gapirib, bu yerda ota-onasi ko'ryapti, farzandi ko'ryapti, qarindoshlari ko'ryapti, o'rtoqlari ko'ryapti. Madaniyat tomonidan o'shani ustida ishlaymiz biz. Har o'yinni oldin aytamiz, prямой efirda sizlar to'g'ri gapiringlar, to'g'ri o'yninglar. Bir-birilarni hurmat qilib ertaga borib oila davrasida bu videoni dovushini o'chirmasdan, pasaytirmasdan bemalol ko'radigan darajada o'ynaylar. O'sha tartib-intizomga asosan biz katta e'tibor qaratamiz. Va har bitta o'yinchi
forması bo'lish kerak, o'sha nomerli, raqamli bo'lish kerak. Shortiga formani komplektida bo'lish kerak. Getrili tagida shitki deymiz, o'sha himoyalovchi oyoqni himoya qiladigan shitki va butsa bo'lmasligi kerak. Ya'ni butsani tishi bor, o'sha tishi bo'lmasligi kerak, chunki jarohat yetkazish oldini olish maqsadida. Lekin o'shani ham nazarda tutib biz turnirimizga endi reklama sifatida o'tadim, sug'urta kompaniyasini jalb etganmiz. 1 milliard 600 million so'mga paket bizda ishtirok etadigan o'yinchilar sug'urtalangan. Ya'ni oldinlari havaskorlar ligasida bironta havaskor jarohat olib bolnitsaga borib o'zini cho'nchagidan to'lagan bo'lsa, hozir sug'urta kompaniya bizning hamkorimiz o'shalar yopib beradi, to'lab beradi o'sha narsani. Bu ham qanaqadir yengillik bo'ldi. Havaskorlar futbolida o'sha raqamli texnologiyalardan tashqari mana shu yondashuv yengillik bo'ldi. Salkam professional ekanda demak. Endi biz harakat qilyapmiz shu narsaga. Yaqinlashmoqchi. Nodir aka, hozir men hozir bitta narsaga ko'zim tushib qoldi. PFL'da masalan bizning saytimizda ham, sport so'z saytida ham statistikalar bordi. Futbolchilar, jamoalar mana ko'rishingiz mumkin masalan PFL'niki. Shu statistik, shu raqamlar bilan sizni yaratgan platformangiz qanaqa farqi bor? Bu yerda tik ko'rib turamiz, o'tkazgan daqiqa, uzatmalar, yakka kurashlar, hujumni buzish, to'pga chiqish, gol, assist. Endi bu hozir mana ko'rib turamiz, bu grafikchi fayl. Uni platformani o'zida ko'rish kerak. Bizda farqli tomon shundaki, mana masalan bu yerda grafikchi da sonlarni o'zini kiritib qo'yib, chiroyli оформить qilib qo'ygan. Lekin bizda bular hammasi trik, живой deymiz-ku. Mana o'yinmi, onlayn protokol kirganingizda polni paket protokol. O'sha previewlargacha bor. Mana masalan head to head, hash to hash deymiz-ku, xorijiy platformalarda. O'sha narsa bor. Ochib ko'rsangiz, jamoalar masalan o'rtacha yoshi, masalan to'qnash keladigan jamoalar. Jamoalar ushbu musobaqada nechta gol urgan, nechta gol o'tkazgan. O'zaro tarixi ham bor. O'zini uchrashuvlari, qaysi o'yin, o'shanga kirsangiz ham, ya'ni o'sha protokolga kirib ketasiz onlayn. Hammasi bir-biriga biriktirilgan-da, tushunasizmi? Bizda masalan grafikchi, masalan tekstni kiritib qo'yib qo'yish emas. Bizda har bitta tekst aktivni, как гиперссылка sifatida ishlaydi. Bossangiz ichiga kirib ketasiz. Bossangiz ichiga kirib ketasiz. Keyin oxirida yana glavniyga qaytib, polni kartinani ko'rasiz. O'sha tahliliy tomoni ham mana shu preview degan joyi ko'pchiligiga ma'qul keladi, chunki jamoada ham raqobatchilik bo'ladi, kim to'purar bo'lishi. Kim to'purar ketayotgan bo'lsa jamoasida. O'sha previewda o'shani rasmi turadi. O'sha anaqasini masalan to'purarning rasmi. Bu jamoani to'purari bu, mana shuncha o'yinda mana shuncha gol urgan. Uni bossangiz to'purarlar statistikasiga kirib ketasiz. Nechinchi o'rinda turibdi to'purarlarning reytingida. Masalan, hakamlar ham xuddi shuni. Hakamlarga kirasiz, hakamlarning reytingi. Endi bizda qatnashgan hakamlar faqat. Ularga reytingni kim qo'yadi? Kim baho qo'yadi? Algoritm, platformaning o'zini algoritmi bor. Bahosi 10 balli sistemada har bitta jamoa sardori o'yindan keyin aytadi, hakamni mana shunaqa xatolari bo'ldi, iltimos e'tiroz beringlar va biz o'sha xatoliga nisbatan 10 balldan qanchadir ball yechib ularni reytingini shakllantirib boramiz. Nodir aka, hozir Superligadagi hakamlikdan kelib chiqadigan bo'lsak, bizni bu mavsumdagi chempionatimiz hakamligiga shu algoritm qanaqa baho bergan bo'lardi? Fikringizcha? Endi o'tdi individual qarash kerak. Baribir bo'tdi ko'p narsa hakamga baho beradigan instruksiyasiga e'tibor berishimiz kerak. Ya'ni instruksiya, ya'ni o'zini o'sha komissarni raportda necha ball, qaysi xato uchun yetish kerak, qaysi vaziyatda uni chuqurlashganligini o'rganib chiqishimiz kerak. Qaysi vaziyatda 0-1, 0-10dan 1 ballni aniq yechyapti. O'sha vaziyat to'liq tushunarlimi? Masalan, komissarga. Yoki masalan, baho 10 balldan prosta 8. Bu o'yin uchun 8 ball oldi. Nimadan kelib chiqdi bu 8 ball?
digitalizatsiyasi bormi? Mana masalan bilamiz, suv tuy kompaniyani ham ishlatayotganingizda digitalizatsiyasiga kirasiz, qaysi suvingiz, qaysi megabaytingiz nimaga, qaysi payt ketganligini bilamiz. Mana shu protokol, hakamlarning protokolida nima uchun 10 balldan 8 ball oldi? O'sha 2 ballik rashifrovkasi, masalan, hammasi tizimda bormi? Protokol onlayn. Yo'q, bilamiz, protokolni hammasi arxivga tiqiladi, ular joy oladi, shkoplar yetmaydi, changib yotadi. Topaman desangiz, topa olmaysiz keyin. Soatlar ketadi uni qidirishga, to'g'rimi? Onlaynda mana shu narsani agar amalga oshiriladigan bo'lsa, u yerda har bitta xatosigacha kelib chiqadi tarixi. Log, o'sha aniq jurnal izmeneniy degan joyda nima uchun mana shuncha ball yechilganligi tarixi va keyinchalik tahlil qilinadigan bo'lsa, nechchi marta yechilgan mana shu xatosi deb aynan mana shu sudyada. Demak, faqat mana shu tomonlama bunda ko'p xato bor ekan, mana shu masalan yo'nalish bo'yicha ko'proq ishlash kerak ekan. Bunda masalan malaka oshirishga masalan yuborish kerak yoki yana o'sha tematikani qaytadan o'rganib chiqish kerak. Har bitta masalan hakamni ham momentlari bor-ku, qaysidir momentda penalti qo'yib bermagan, qaysidir momentda yo'q uglovoyni qo'yib bergan. A bularni farqi katta-ku. Masalan, penalti bu prямой ugroza, gol. Hisobga anaqa teng keladigan. Uglovoy yo'q uglovoyni bergani va u uglovoydan gol bo'lgani bu ham farqli. Har doim mana shu xatoni qaytarilayotganligini kim tahlil qilib bera oladi? Hozir qilib bera olasizmi? O'sha savolni bermoqchimsiz-ku, qarang, mana Superligada hakam xato qilsa, uni hakamlar qo'mitasi ko'rib chiqadi-da, xatosini ko'rib, sen mayda xato qilgansan deb aytadi. Sizlarda o'sha narsani kim qiladi? Hakam xato qildi, uni ko'rib chiqadigan bir tashkiliy komanda bormi, nimadir bormi? Bizda org komitet deymiz, o'sha kontrol disiplinarniy komitet. U qoidalarni biladi. Albatta, biz sudyani endi otlarini aytib o'tirmaymiz. Ularni boshchiligida biz o'sha videolarning narezkalarini 0.25 tezlikda, ya'ni ko'rinadigan zoomda aniq qotartirib, varni offline rejimda ishlatyapmiz. O'sha chunki bizda har bitta vaziyatda video povtori bor. Uni ko'rib chiqadi. 4 ta 5 ta ekspert o'tiradi. Biz ham bormiz tashkiliy aniq qo'mita ular ham orasida, chunki biz ko'rib turamiz qani balkim bu hakamlarga qaysidir jamoada yaqin o'ynayaptimi, tanishib o'ynayaptimi, o'shani ham biz tahlil qilib chiqamiz. Konflikt interesi bo'lib qolmasmi-ki, agar tanish bilishi nimadir bor bo'lsa, o'zgartirishga harakat qilamiz o'sha hakamlarni. Lekin nima deydi? Hakamlardan har doim o'yinchilar norozi, chunki ular natijaga erisha olmadi. Bizani nima deydi, O'zbekistonda eng krayniylar bu har doim hakam bo'lib keladi, lekin o'yinchilar tushunish kerak, agar masalan o'yinda o'yiningizni qilsangiz, golingizni ursangiz, o'sha hakamlarni xatosiga imkoniyat qolmaydi. Lekin biz mana hozir o'sha futzal ligamizni birinchi turini o'tkazdik, u yerda VAR ishlatdik. Masalan, dunyoda bitta aniq chempionatda faqat futzalda VAR ishlatilgandi tarixda. Hozir mana biz ikkinchimiz. Chunki bizning professionallik futzalimizda VAR yo'q. Qanday bunga erishdingiz? Hozir men mana ko'rsatib oldan gaplashganimizda bitta kamerada syomka qilamiz dedik. Albatta. Bitta kameraning o'zidan VAR oldinglar. Biz endi havaskormiz-ku. Bizda masalan UEFA ni yoki FIFA ni talablari yo'q. VAR 36 ta kameradan iborat bo'lib, ya'ni bitta server sinxronni har tomonlama 360 gradusda bitta kartinkani chiqarib berish talabi yo'q. Biz o'sha VAR qo'yibmiz, ya'ni повтор bormi? Bor. Qotartirish zoom imkoniyati bormi? Bor. Sifati HD mi? HD. O'shani asosida biz sudyaga yordam beramiz. O'tdi, bilasiz, futzalda dinamichni juda temp bo'ladi va oddiy odamning ko'zi har doim ulgurmaydi ko'rishga o'sha momentda. Bu yerda zamedlenni kadrda o'sha masalan 4 barobar masalan sekinlashtirgan holda sudya qaytadan ko'rib chiqib fikrini o'zgartirishi mumkin qarorini. Masalan, bitta sportiy moment bo'ldi, bizda ijtimoiy jamoa qatnashgan karsoqovlar jamoasi Gavarashi rukami, ya'ni qo'l bilan gaplashadiganlar degan nomni berishgan. Ularning orasida Osiyoda ham, jahonda ham chempion bo'lib kelgan o'yinchilarimiz ham bor. Imkoniyat cheklangan o'yinchilar. Va ularda bitta moment bo'ldi, penalti bermay qoldi, ko'rmay qoldi. Igravoy moment anaqa dinamika, borba bo'ldi dedi sudya.
ve ularni jamoasini treneri challenge so'radi. Challenge bu xuddi katta tennis kabi anaqa powtor anaqa ko'ring, liniyaga tushdimi yo'q. Pauza oldi, sudya chiqdi. Biz monitorga chiqarib berdik o'sha momentni, sekinlashgan holda penalti borligini anglab penalti qo'yib berdi. Bu biz uchun havaskor futbol uchun qanaqadir tarixiy moment, chunki futzalda aytaman, O'zbekistonda masalan VAR hali yo'q. Men aytmayman, bu VAR eng zo'r VAR bizaniki. Bizaniki slabiy, anaqa endi rivojlanayotgan VAR. Lekin biz uje qo'ydik, bizda masalan chunki to'siqlar yo'q. Masalan kimdandir ruxsat so'rab bu narsani qo'ysak bo'ladimi, yo'qmi? Biz qivom shu ish. Ustunligimiz ham shunda. Biz kak nima deydi, pisochnitsa deydi-yu, o'sha anaqa IT startapli, ular pisochnitsada birinchi loyihani qatgadir kiritishdan oldin sinab ko'rishadi, userlarni biladi, hamma xatolarini, o'sha salbiy tomonlarini ustida ishlab, yo'q qilib, yaxshilab, undan keyin masalan publikatsiyasini qilishadi. Bizda xuddi shunaqa havaskorlar ligasida biz hamma texnologiyalarni, raqamli texnologiyalar bor bo'lsa, sport bilan mos keladigan bo'lsa, o'sha narsalarni qilamiz. I varam uni hisobda. Biz o'sibmiz, terma jamoa va bu nimani hosili? Masalan, sal ko'proq 10 yildan sal ko'proq avval Jahongir aka, Mirabror aka Usmanov, rahmatli Mirabror aka Usmanov farzandlari futzalga e'tiborini juda kuchaytirgandilar. Arduz jamoasi bizani milliy terma jamoamizni kastyagi sifatida aniqib bo'ldi. O'sha yerdagi masalan o'yinchilar o'zining tajribasini hozirgi yoshligi o'tkazgandi va hozirgi yoshlar ulardan ustozidan kuchliroq ravishda o'zining natijalarini ko'rsatishmoqda. Masalan, trenerlarimiz ham buni tan olishmoqda. Bizani futzalchilarimiz Italiyadan ham qiziqish bo'lmoqda. Masalan, Husniddin Nishonov italyanskiy klublar so'rashmoqda, xabaringiz bor bo'lsa kerak. Bu degani Italiyada o'zbek futzalchilarga e'tibor juda katta. Bu degani faqat Husniddin Nishonov emas, boshqalar ham ularni nazarini ostida. Agar o'zini ko'rsata bilishsa. Bular ko'rsatayotgan o'yini endi ispan mutaxassislar ham bizda ishlab ketgan. O'shalarni tajribasini, masalan, Rustam Umarov orqali yoshlarga hozir proyeksiya bo'lmoqda. Lekin bu hozirgi masalan sostavimiz ham 2-3 yildan keyin rekuvinatsiya deydi, amalojeniya sostavi. Qonni yengillash kerak bo'ladi. Va mana shu hozirgi anaqa qonni yengillash bo'lgan kadrlarga juda muhtoj bu milliy terma jamoasi. Chunki 17 yashar, 18 yasharliklarni bularni orasiga qo'yadigan bo'lsak, hozirgi bizani masalan milliy terma jamoamizni asosiy kastyagi yetakchilari yoshlarga qarab, bu yoshlar hozir sal men bo'shashsam meni o'rnimni egallab ketar ekan, ya'ni ularga motivatsiya, stimul bo'ladi va smena pokoleniya deymiz-ku, juda muhim bir jarayon futzalda. O'shani endi ko'ramiz, Janob Ahmedov qanaqa qilib kiritadi bu narsani, chunki integratsiya qilish ham yoki yosh bolani ruhiy tomondan sindirib qo'yishi mumkin. Masalan, karyerasiga ertaga salbiy tarafdan qanaqadir zarar yetishi mumkin. Yoki o'sha 17 yashar, 18 yashar bolani ertaga jahon urviniga olib chiqishi mumkin bo'ladi. Mana shu narsalarni men aminmanki, Qodir Ahmedov, Nodir Eliboyev ular o'z ko'zining ostiga shu narsani qo'ygan, o'shani yo'lda rivojlanishmoqda. Lekin milliy terma jamoamizni rivojlanishiga keladigan bo'lsak, o'sish juda katta. O'sish katta deyapmiz-ku, lekin boshqa jamoalar ham futzalda katta o'sishga erishyapti. Masalan, oxirgi o'yinda Tojikiston bilan o'ynamiz, juda qiyin bo'ldi. Masalan, sal qolsa g'alabani durang yoki mag'lubiyatga almashtirishimiz mumkin edi. Darvoza to'sinlari qutqarib qoldi bizni. Endi darvozabon mahorati ham bor gap, endi uni ham e'tirof etish kerak. Lekin baribir futzalimizdagi e'tibor kamroqda. Mana men savol davom ettiraman. Mana futzalda natija yaxshi-yu, e'tibor unga mos ravishda emas. Moddiy tomonda e'tibor. Har tomonlama. To'g'ri. Mana
Masalan, dunyo futboli bilan o'zbek o'sha dunyo futzali bilan o'zbek futzalini solishtirsak, bilasizlar, har bitta jamoada psixolog bor. Masalan, bizning jamoalarda bormi? Yo'q, bizda yo'q. Bu sizga oddiy bir anaqasida, mana psixolog ularda nimaga bor? Ular nima anaqa kimga pul to'lashi bilishmayaptimi? Anaqa har xil anaqalarni olishadi jamoani safiga. 16 tagacha shtab bo'ladi, trenerski. Ularda dunyoda. Bizda главный trener, yordam assistent va bironta anaqa upravneniyalarni, treniravkalarni o'tkazadigan trener, darvozabonlarni treneri 4 ta 5 ta. Qanani 10 bittasi? Psixolog bor, keyin anaqa nutritionist, dietolog deymiz-ku. Ovqat yeyishiga ana qaraydi, chunki organizm shunaqa narsaki, har kuni nechtadir kaloriyaga muhtoj. Treniravkani o'tkazgandan keyin nechta kaloriya yo'qotdi, o'sha kaloriyani o'rnini bosib beradigan va har kuni faqat o'sha ovqat bo'lmaydiganini grafikini chiqarib beradigan, masalan, anaqasi bor. Nimaga bizda bu narsa yo'q? Bizda masalan o'yinchilarimiz chiqadi, anti lavash yeb olishi mumkin, masalan osh yeb ketadi, somsa yeb ketadi. Endi o'zbekimizda deymiz-ku, lekin biz dunyo miqyosidagi o'zimizni oldimizga zadachalarni qo'yamiz. Demak, standartligi to'g'ri aniq qilishimiz kerak. Biroq milliy terma jamoani представлять qo'yamizmi? Demak, biz o'sha muddat ichida masalan telefonlarimizni chetga surib konsentratsiyani polni ana qilib, mana Tojikiston o'yiniga kabi, masalan, Nidatsenka deymiz-ku, reytingda Tojikiston pastroq yuradi, o'shaning uchun sal Nidatsenka tufayli qanaqadir o'ziga raslableniya imkoniyatini berishdi-da o'yinchilar, chunki faqat kuchliligiga qarshi bola boshqacha o'ynaydi. Kuchsizroqligiga qarshi endi sal tushadi, ularga imkoniyat bergim keladi deydi, sal ular ham ruhiyani ko'tarilsin deb. Mana bu narsalar bo'lmasligi kerak. Hech nima sifatida mana tushdingmi, zadachani bajar, chiqib ket. Va bu narsalarni qilish uchun tahliliy ma'lumot kerak. Fizikiy состояниесi qanaqa, masalan, mana Davron Choriyev terma jamoasi yetakchilaridan biri. Faqat nomi uchun o'ynamaydi-ku, to'g'rimi? Albatta. Oldin o'ynagan anaqa. Masalan, oxirgi treniravkada yoki chempionatda performance anaqalari qanaqa? Foizlari, ko'rsatkichlari yaxshimi? Demak, bu anaqa qaysidir zadachani bajarishga Davron Choriy hozir asosiy tarkibda masalan tushishi kerak. Masalan, 5 minutga. Nimaga 5 minutga? Chunki undan oldin o'sha mashg'ulotlarda o'sha masalan GPS trekerlari orqali uni patronomika, biometriyali ma'lumotlarini olib, pulsi qanaqa, yuragiga nagruzka 5 minutdan ortiq yugurib borsa, yuragiga nagruzka bo'lib qolmasmikan, yuragi ko'tararmikan, organizm ko'tararmikan, mana shu tahliliy narsalarni nimaga ular qilishadi, biz qilmaymiz. Bizda tavakkalchilik. Bizda bilamiz, Dilshod Rahmatov tayyormisan? O'ynavor. O'ynavor. Bunaqa bo'lmasligi kerak. Biz agar o'zimizni oldimizga qanaqadir oliy maqsadlarni qo'yib otgan bo'lsak, biz raqiblarimizdan ustun bo'lishimiz kerak. Faqat kortda emas, o'sha futzalning kortda emas. Tahliliy tomonlama, chunki raqibimizni analitikasini qilishimiz kerak, zaif joylarini topish uchun qanaqadir narabotkalar bo'lish kerak. O'sha narabotkalarni amalga oshirish uchun bizning o'yinchilarimiz to'g'ri fizik konditsiyada bo'lish kerak. U fizik konditsiyaga maksimalga olib chiqish uchun mashg'ulotlarni, nagruzkasini tahlil asosida qilish kerak. Hamma narsa o'sha data analitikaga yana taqiladi. Bizda lekin bu narsani qilishmaydi. Katta muammo o'sha data analitikada. Bu nafaqat sportda. Data analitika mana marketingda ham masalan bilasiz, ular masalan hamma narsani tahliliy aniqlasin. YouTube'da ham masalan tahliliy aniq studiyasida analitikasi bor. Hamma narsada analitikani ko'rib chiqasiz-da, o'sha target deymiz-ku, masalan, reklama qilamiz desak, target nimaga qiziqadi? Bizani mahsulotimizga qiziqadimiz, значит, bu bizani xaridorimiz, potensial xaridorimiz. Bu yerda ham xuddi shunaqa bo'lish kerak. Tahlilini agar qilishmasa, natijalar yaxshi qoniqarli bo'ladi o'zbek muxlislari uchun. Lekin dunyo miqyosida eng oliy masalan zafarlarga erisha olmaymiz. Men bitta narsaga hayron qolaman, hozir muxlislar deb gap ochdingiz. Terma jamoa o'ynaganda yaxshi natijalar qayd etganda, masalan Toshkentdagi o'yinlar bo'lsa, arena to'ladi, futzalda. Lekin klublar miqyosida futzalga muxlislar tomonidan ham e'tibor juda past. Bu nima bilan bog'liq? Masalan, qo'shni Qozog'istondagi o'yinlarni mana ko'ryapmiz-a.
ham o'yinda to'la arenalar. Ularda nega futzalga e'tibor oshib ketyapti? Bizda klublarimiz miqyosidagi o'yinlarga e'tibor deyarli yo'q. Bu bilasizmi, juda chuqur bir nima deydi, strukturni bir o'rgan chiqib klublar. Mesela biz agar Toshkentni gapiradigan bo'lsak, Toshkentda oson. Hammani jalb etib, mesela Yunusobod sport majmuasiga chaqirib, joylashtirish, lekin u yerda ham mesela qancha mintadan kam odam sig'adi. Bu degani 5 minta emas, 10 minta emas, masalan, Yevropa darajasida. Uni har birta tomonlar bor. Qozog'istonni inobatni aniq ta'kidlab o'tdingiz. Qozog'istonda o'sha sport majmuasiga kirganingizda razvlechenie zonalari bor. Masalan, farzandingiz bilan, oilangiz bilan kelsangiz, siz futzal ko'raman deb, bolalaringiz masalan qanaqadir karusel, kachelalarda anaqa nimadir yoki o'yin o'ynayman desa, yoki bardan nimadir olaman desa, shu narsalar bor. Bu xuddi hozirgi kelsangiz yo'q u narsa. Bizdagi xokkeydagidek-da. Shunaqa. Kelgandan keyin bu muxlislarga ular yo'l kirasini xarajatini qiladi. To'g'rimi? Biletlarni endi kimdir sotib oladi, kimdir tekinga masalan anaqa har xil o'yinlar bo'ladi, kiradi. Lekin eng asosiysi vaqtini sotib oladi muxlis. O'sha vaqtini sotib olish uchun klub nima qilib bera oladi? Shanba kuni masalan dam olish payti, o'sha oilaga bag'ishlaydigan payt, to'g'rimi? O'sha oilasini olib kelib, oilasi uchun sharoit qilib beradimi? Shanba kuni o'yin qilib beradimi PFL yoki yakshanba kuni? Yoki hamma ishxonada ishlayotgan paytda masalan ertalabdan kechgacha ana qiladimi? Ishxonadan kim ruxsat beradi masalan? Endi aytamanda tribunalar pustoy deyapsiz-ku. Ishxonada masalan ko'pchilik chiqib bora olmaydi, lekin u YouTube da masalan ishxonasida ham masalan YouTube da anaqa yoqib qo'yib, masalan translyatsiya bor bo'lsa. Bo'lsa unda. O'shani tomosha qilib o'tiradi muxlislik qilib. Lekin fizikiy bora olmaydi, chunki masalan shanba yakshanba bo'lishi kerak o'yinlar. Masalan, Yevropada ham juma masalan bo'ladigan, masalan, Bundesligani oladigan bo'lsak, ko'plab ana o'yinlar juma kuni ana qo'yib berishadi. Muxlislar qachon keladi? 6 dan keyin o'yin bo'lsa. Chunki ular ishdan chiqish kerak, borish kerak. Endi ularni o'zini anaqasi bor, nima deydi? Borishadi, o'rtoqlari bilan ko'rishadi, o'rtoqlar bilan yoshligidan shu klubga balet qilishadi, emotsiyalarni o'sha yerda qoldirishga, qo'shiqlar aytishga, gimlarni aytishga borishadi, vaqt o'tkazishadi, qaytadi. Bizda kultura klubov yo'q. Oilani ichiga kirib ketish, masalan, mana hozir Paxtakor harakat qilmoqda, Toshkent shahar hokimiyati bilan birgalikda Toshkentning jamoasini asosiyisini masalan Paxtakor tomoniga anaqa qilishga, to'g'rimi? Lekin oilalarga masalan futbolisti bor, masalan, anaqasiga nima qulaylik? Detskiy futbolga masalan Paxtakorga borasiz. U yerda masalan oylik to'lovlari bor. Ekipirovkasiga rasxodlari bor. Agar masalan katta Paxtakor, katta aniq professionalni komandasini, birinchi komandasini byudjetidan o'sha yerdan mablag' ajratib, Paxtakor o'zi mana shu narsalarni qoplab bersa, oilalar o'zi boradi Paxtakor o'yinlariga, aniq bu misol tariqasida i Paxtakor ham masalan bu yerda kak imini Paxtakor emas. Kak klub sifatida Paxtakorni oldim, chunki biz ular bilan hamkorimiz, o'shaning uchun Paxtakorni anaqa misolda ko'rsatyapman. Undan tashqari biletlarda o'zini raqamlari bor. To'g'rimi? O'sha raqamlarni asosida har xil qanaqadir identikali sharflarni anaqa qilib ko'rsin. Masalan, qiymati bor narsani bersin. Vaqti bor odam keladi o'zi. Stadionda joyini virtual qilib qo'ysa, masalan, virtualni tur bo'ladi-yu stadionniki. Har birta joyini masalan personalniy qilib qo'ysa. Mana masalan, Alibekov Nodir joyi 7-qator 35-chi joy deylik. Yillik abonement. Ha, men bilaman, voy, hozir hamma to'ladi-da, bitta Alibekov Nodir aniq joy shunda aniq bo'sh turadi deb boraman. Bo'sh turmasin, qani aniq nima bo'lar ekan deb. Chiqasizmi? Mana shunaqa instrumentlar juda ko'p o'ylab chuqurroq endi qarasiz. Hozir endi savol berdinglar, o'shani improvizatsiya qilishga harakat qildim, lekin bu yerda jiddiy aniqi chuqurlashib tahlil qilish kerak, albatta buni yechimlari bor. Har tomonlama o'rganib, endi klublar ham masalan marketing bo'limlari bor, ular ham o'rganib chiqishgandir, lekin bilmadim nimaga natijaga erisha olmadi.
Endi Babir mana musobaqa o'tkazish oson emasdi. Buni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Birinchi tur o'tdi, IST futbol o'sha futzal ligasini birinchi tur o'tdi, lekin nimaga to'xtab qoldi? Ha, bizda bilasizmi? Sponsor bilan kelishmovchilik bo'ldi moliyaviy tomondan, chunki turnirdan oldin bizga buyurtma bir hajmda berilgan bo'lsa, uni o'sha hajmini rag'batlantirish balon summa bo'lgan. O'sha nima deydi, общий byudjet smeta 200 millionga yaqin bo'lgan. Biz masalan birinchi tur o'tkazdik, mablag'larni ko'rmadik. Ya'ni bizga garantiya kerak o'sha masalan turnirni oxirgacha yetkazish uchun. U bizning turnirimizda masalan 50 million mukofot puli ham bor. Lekin biz masalan o'sha 50 million mukofotni masalan bank hisobimizga qo'yib, mana turibdi butun masalan chempion aniq bo'lganda mana mana shu yerdan olib beramiz deb bizda uverenность bo'lmaganligi sababli biz sponsorga shu narsalarni aytdik. Biz aytdik, bizga mana bu yerga joyiga qo'yib qo'yinglar, bizani ko'nglimiz xotirjam bo'lsin, biz ekspertlarni jalb qilamiz outsource masalan sifatida, ular masalan gonorarlarni olib ketish kerak. O'sha narsalarni hammasini aniq qilganimizda ular aytdi, hozir imkoniyatimiz yo'q deyishdi. Keyinchalik qilib beramiz, lekin biz bilamiz, qog'ozga bu narsa tushirilmagach va'dalar bu oddiy so'z. Bu qop ketyapti, shuning uchun biz riskovat qilishni xohlamadik. Jamoalarning vakillariga bu narsalarni tushuntirdik. Men oxirgi savolim. Ko'pchilik baribir futzal terma jamoasi va futbol terma jamoasini solishtiradi. Shaxsan biz ham. Sizning fikringiz men uchun qiziq. O'zbekiston futzali terma jamoasi O'zbekiston futbol terma jamoasidan yuqoriroqmi? Bu yerda endi baribir ikkita format. Format ikkita. Har jabhadan inobatga olganda. Bilasizmi, nima uchun aytaman, farqi juda katta. O'sha 11 ga 11, 5 ga 5 da emas. Dinamika, tempida. Bu yerda masalan, cross yugurishingiz mumkin. 400 metr stadion orasida yoki 20 metrli o'tta anaqa bigovoy qilishingiz mumkin. O'shani xuddi shunaqa olib anaqa qilganda futzal sizga yaxshiroq ko'rinadi, chunki atakalari ko'proq. Katta futbolda atakalar uncha ko'p emas. O'shaning uchun katta futbol zerikarliroq tuyuladi. Agar masalan ko'p shtrafnoylar bo'lsa, autga ko'p qoptoy chiqib ketsa, endi bizning o'zbek futbolimizda asosan 90 minutda bir yarim soati faqat futbol bo'ladi, qoptoy poliyada bo'ladi. Qolgan 60 minutda poliyaning chetida yo shtrafnoy yotadi yoki qanaqadir janjal bo'layotgan bo'ladi yoki qoptoyni o'zaro anaqa o'ynaydi, lekin hech qanaqa opasnost bo'lmaydi. Futzalda esa har bir ataka bu potensialni gol. Chunki o'zingiz varatangizdan raqib varatasigacha 40 metrdan sal kamroq joy. Bitta qoptoyni yetkazishda уже udar qilish imkoniyatiga bo'lgan zona. Katta futbolda esa bu sal anaqa qoptoyni udarni zonaga yetkazish uchun anchagina vaqt talab etiladi. O'shaning uchun men aytmoqchi bo'lganim, futzalga natijalari yuqoriroq, yaxshi, lekin mablag' yetarli emas. Katta futbolda mablag'lar ko'p, lekin data analitika o'sha tahliliy tomondan yondashuv juda zaif darajada. Umuman yo'q desak ham bo'ladi. O'sha narsani klublar agar ustida ishlashni boshlasa, natijalar 1-2-3 yilda hozirgi masalan safda o'ynayotgan bolalar emas, rezerv sifatida o'sha kiyotgan yoshlarga mahorat sifatida natijalarni ko'rsatishga qanaqadir bir ko'mak bo'ladi deb o'ylayman. Xo'p, menda ham oxirgi savol, bu savolmi yo qana qabul qilasiz? Futzal asosan futzal bilan ishlayapsiz. Hozir O'zbekistonda futzalga bo'lgan e'tiborni 10 ballik tizimda nechaga baholaysiz? 6. Bu ko'tarildimi 6 ga yo tushdimi 6 ga? Ko'tarilgan. Undan oldin bir 5 ligiga, 4 ligiga baholardim. 6 ga ko'tarilgan. Lekin aytaymanku, agar men bu hozir amalojeniya bo'lmasa, o'sha qorasiga 17-18 yasharlik bolalarni dunyo miqyosida ko'ramiz, 17-18 yasharlarda hozir jahon chempionatida o'ynab berishadi. Mana o'sha Ispaniyani ham oladigan bo'lsak, Gavi bor masalan sostavda, Pedrilar masalan bor. Bizda ham O'zbekistonda masalan futzalda mana misol uchun o'sha Doniyor Umarov darvozabon
shaklida olsak, mayli gollarni o'tqisin. Bu yoshlar xato qilib, ertaga o'zini zimmasiga mas'uliyat olishi qancha vaqtli o'rgansa, natija qilishi o'rgansa, shuncha tezroq biz o'sha natijalarga erishamiz. Amin Sviridov, Amal Sviridov. Shunaqa o'yinchilar kabi, masalan, havaskorlardan kelib chiqayotgan yoshlarni jalb qilib ko'rsin, bironta katta turnirda o'ynatib ko'rsin. Ular masalan o'sha narsani his qilgan holda ertaga kattalardan o'rnak olib, o'sha aravani tortib ketish qobiliyatiga ega bo'lsin. Shunda rivojlanish biz kutganimizdek o'shanga yaqinroq bo'ladi. Lekin aytaman-ku, qancha niyat qilmaylik, ana qilmaylik, lekin tahliliy ish, o'sha data analitika bilan ishlanmasa, rezultat bo'lmaydi. Chunki dunyo anchadan beri bu narsada, o'shaning uchun masalan Germaniya, Ispaniya, Fransiya ham, Italiya ular oldinda. Milliy terma jamoa haqida gapiramizmi, klublarni gapiramizmi? Bizda o'sha tavakkalchilikni olib tashish davri keldi, deb o'ylayman. Bizda analitika 0. Shunaqa. Mana qadrli do'stlar, futbolda, futzalda g'alaba uchun hamma mayda detallarga ham e'tibor qaratish kerak, ayniqsa o'sha sportchilarning statistikasi, ular qayd etayotgan natijalari natijaga bevosita bog'liq. Shu boisdan ham bugun o'sha raqamli futbol platformasi asoschisi Nodir aka Alibekovni taklif etgandik, ularning fikrlarini tingladingiz. Menimcha hamma o'ziga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni oldi. Shu bois biz tashrifingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz va bugungi ko'rsatuvni yakunlaymiz. Sportsuzdan uzoqlashmang, doimiy tarzda bizni kuzatib boring. Hozircha biz siz bilan xayrlashamiz. Xayr, omon bo'ling.